çalıp otursam yavrum kildi yanım ge. Bu torçalı bultırsam yavrum kildi yanım ge. Şirin söz ne kıldı kutsal diye canım ge. Şirin söz ne kıldı kutsal diye canım ge. Küler çalıp bir ayın birden maram alsın ey. Küler çalıp bir ayın birden maram alsın ey. Yavrum din bir sal gey. Babım dilim kamsın ey. Ada okul diye. Bugün her doğumda sizler benim Mr. Tim yani Timur Malik. Bugünkü video özgeçe bolardı. Çünkü ben bu videoda özgeçim daha sonra okuyan seferki videoda görgenlerinde Baburcan Kahar bin Ali bari etmen. Ve benimce bu video sizlere kızık bolardı degen. Ümit demen. Baburcan, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Birinci nabaytan ben bundan sana ait tutmasına rahmet razı bu geniş için, şu interview için. Keyin mening bir qancha savollarim bor. Agar qarshi bo'lmasangiz, shu savollarni birin-ketasidan so'rab ko'ra boshlayman. Birinchi savolim shundan iboratki, menimcha ko'pchilikka qiziq bo'ladi. O'zingiz bolaligingiz haqida ozgina gapirib bersangiz, men sizni yaxshi bilaman, lekin menimcha obunachilarga mana ozgina bo'lsa ham qiziq bo'ladi bu narsa. Avvalambor assalomu alaykum, aziz do'stlar, Timurbekning obunachilari. Endi yoshligim keladigan bo'lsak, yoshligim ham qatori o'tgan hamma qatori shu san'atga qiziqardim yoshligimdan. Ashula aytib yana uyga mehmonlar kelardi. Shunda uydagilar ashula aytib ber, chala ber, bu narsa qilib berdirdi. Shun bilan kirib kelganman san'atga. Yoshligimdan o'zi san'atga qiziqqanman. Keyin muzikaliga borganman. Uydagilar muzikaliga olib borgan. Muzikalida dutor sozga o'qishga kirganman. Shu bilan sekin san'at sohasiga kirib kelganman. Sen ham bo'ladi. Endi menda yana bir qo'shimcha savol paydo bo'ldi. Birinchi ustozlaringizdan ustozlaringiz kim bo'lgan? Ya'ni misol o'sha borganingizda kim sizga birinchi o'sha o'rgatgan, dutor chalishdi va albatta kimdir sababchi bo'ladi siz shu san'atga kirib borishingizga. Kim sababchi bo'lgan? Ya'ni kim sizni shu sohaga qiziqtirgan? Mani birinchi ustozim o'sha muzikaliga borganimda Komil opam bo'lganlar. Dutordan ders berganlar. 5 yil dutor sozida o'qiganman va konkurs bo'lgan, respublikanskiy konkurs bo'lgan. O'shanga qatnashganman, shahar, viloyat bosqichlari bo'lgan va respublika bosqichiga chiqib, birinchi o'rinni olib, kollejga imtiyozli imtihonsiz qabul qilinganman. Farg'ona san'at kolleji. Farg'ona san'at kolleji. Aha, yaxshi. Baburjon, keyingi savolim shundan iboratki, men bilaman siz konservatoriyaga o'qishga kelgansiz Toshkentga. Shu konservatoriyaga kirish jarayoni qanday bo'lgan? Ya'ni, misol, kim bir konservatoriyaga kirishdan oldin qandaydir musobaqalarni yutadi, o'sha soz chalishdan yo boshqa shunga o'xshash joylarda yutib keladi, kimdir tayyorlanib keladi. Sizning jarayoningiz qanday kechgan? Kirish jarayoni.
Ben konservatoriyaya kirish jarayonim. Unda ham konkurs bo'lgan, tanlov asosida bo'lgan. Endi to'g'ri siz aytganda imtihon topshirishlar ham bo'ladi, lekin men baxtim bo'lganmi bilmayman, kollejga imtihon topshirmaganman. Institutga ham imtihon topshirmasdan kirish nasib qilgan menga. Konkurs bo'lgan, u kollejga kirganimda adashmasam Qashqadaryoda konkurs bo'lgan. Qashqadaryoda konkurs bo'lgan. Konkursga borib 3ta turdan iborat bo'ladi konkurs. Faqat O'zbekistonda san'atkorlar, ya'ni O'zbekistonda respublikasiz, xalqaro emas. Birinchi kursligimda borganman, o'z 3-chi kursda boradi, lekin men birinchi kursligimda olib ketishgan. Borib 3ta tur bo'lardi, men birinchi turdan yiqilganman unda. O'shanda rosa yig'laganman, nimaga men ola olmadim. Bo'lmasa 2-chi, 3-chi o'rinda olsam bo'lardi deb yig'laganman. Keyin o'shanda ustozlarim ancha nasihat qilib gapirishgan va keyin tayyorlanganman rosa. 3-chi kursimgacha shu konkursga tayyorlanib kiraman deb qo'yganman da konservatoriyaga. Maqsadni qo'yib qo'yib. Endi Xudodan nimani so'rasangiz berarganda, siz o'sha chin dildan faqat so'rashni bilishingiz kerak ekan. Chin dildan yuragidan maqsadni aniq qilib qo'ysangiz, o'zi Xudo sabablarni ham olib kelib qo'yarkanda. O'shanga tayyorlanganman. Keyin 3-chi kursimizda konkurs bo'lgan. O'shanda 1-chi, 2-chi, 3-chi turlardan o'tib oxirgi birinchi o'rinda olib, konservatoriyaga imtiyoz olganman va imtihonsiz kirganman. Shunda dokumentimni topshirib, sentyabrdan to'g'ri borib o'qiganman. Ya'ni byudjet asosida bu hisob. Byudjetga kirganman. Tushunarli. Boburjon, yana keyingi savolga o'tamiz. Men hozir konservatoriya haqida aytib o'tdingiz. Bu degani biz Toshkent haqida gapirsak bo'ladi, chunki siz Toshkentda o'qigansiz. Savol shuna iborat ki, siz o'sha Toshkentga borganda nimani his qilgansiz, ya'ni nimalarni boshingizdan o'tkazgansiz, baribir shuncha yil Farg'onada yashab, ya'ni uyda shu oilangiz oldida yashab, birga turib o'sha shuncha vaqt ko'chib ketishingiz qanday bo'lgan, buni qanday siz yengib o'tgansiz? Men Toshkentga borishim shu sentyabr oyidan o'qish boshlanadi. Shunda onamlar bilan borganmiz Toshkentga va yotoqxonaga onam joylashtirib, uje o'zlari qaytib ketganlar, uje hayot boshlangan shu yerdan. Anaqa uje ovqat qilishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Keyin albatta eng qiynalgan narsangiz shu uydagi uydagilarni sog'inasiz. Sog'inch bo'ladi. Ovqatingiz vaqtida bo'lmaydi masalan. O'zingiz qilishingiz kerak, o'zingiz tayyorlashingiz kerak, o'zingizga o'zingiz kiyimingizni o'zingiz dazmollashingiz kerak. Shu mustaqil hayotga kirib kelasizda. Shunaqa bo'lgan. Kundalik ishlarni joyiga tushishingiz kerak yangitdan. Shunaqa. Boburjon, navbatdagi savol. Savol shundan iboratki, men shu ko'pincha siz shu o'qib yurgan paytlaringizda ko'p ko'rsatuvlarda sizni kuzatib bordim. Menga juda qiziq tuyuldi, televizorda ko'rib xursand bo'ldim. Ota-onam sizni maqtashdi. Ya'ni bu gaplarni aytishimdan maqsad, men o'sha paytda sizni ko'rib, bir narsani ozgina tushunmadim. Ya'ni ham o'qish, ham shu ko'rsatuvlar, qanday qilib o'sha ko'rsatuvlaringiz borardingiz? Ya'ni bu talab asosida borarmidingiz yoki xohlovchilarni tanlab olib ketarmidi? Endi shu masalasida gapirib bersangiz. Rahmat. Endi men zo'r, keyin yana qanaqa ko'rsatuvlarda chiqqan ularga bir aytib o'tsangiz, balki kimgadir qiziq tuyulardi. Endi men o'zimcha unaqa ko'rsatuvlarda ko'p chiqqan deb ham hisoblamayman. Shu biz ko'rsatuvga chiqishimiz endi tabiiy, biz san'atkormiz, konservatoriyada o'qiymiz. Ustozlarimiz tavsiya qilardi, o'rtoqlarimiz bilan ijodiy ishlab yurganimizda takliflar bo'lardi. Sozandachilik qilib chiqqanmiz, ashula aytib chiqqanmiz. Shu asosan biz ustozlarimizni taklifi bilan chiqardik-da televideniyaga. Kichkina-kichkina ko'rsatuvlar bor edi, shularga taklif berishardi. Shunga borib ishtirok etardik. Lekin men o'zimni jamoada ko'p ko'rsatuvlarda ishtirok etganman deb hisoblamayman. Lekin men bitta narsani shu e'tibor bergan joyim, o'xshaydi-ku, juda ko'p chiqdingiz. Ya'ni o'sha sozandalar tarkibida sizni juda ko'p ko'rdim. Ya'ni deyarli har shu ko'rsatuv bo'lganda sizni ko'rardim o'sha yerda. O'shanga o'sha tanlov asosida bo'ladimi yoki bir sarpoma bo'ladimi,
uzar oldu. Şanı bir bilmak çiğdim. O'xshaydi ko'da anaqa. Navruz bek degan kursdoshim bor edi. Unga o'sha televideniyada ishlaydigan shu akasi bor edi. Tanishi. Tanishi. Shu inson sozandada keladigan o'zimizni kursdoshlar yig'ilib borganmiz, shunaqa bo'lib borib qolganmiz o'xshaydi ko'da. Ko'p sozandalar bo'lganmiz yo'lda birga. Yana bir savol, endi savol ichida savol paydo bo'lyapti menda, chunki qiziq tuyulyapti. Yana bitta ko'rsatuvda sizni ko'rdim, bu konsertmidi, yo'q, qanaqadir boshqa, bilmayman, biror bir bayramga bag'ishlanganmidi, esimda aniq yo'q, lekin mumtoz kuylarni kuylab chiqqansiz. Shu mumtoz kuylarni qachondan boshladingiz va kim, misol uchun, siz sozandalikdan qanday qilib o'sha sohaga o'tib qoldingiz, ya'ni ashunda kuylash. Endi ikkalasi ham balki o'xshashdir, lekin ba'zi boshqa. To'g'ri, yaxshi savol. Men kollejda o'qib yurganimda o'zi dutor sozda ijro etardim va konservatoriyaga kirdim. Ustozim Malika Ziyayeva qo'liga tushdim. Ustozim menga dutor sozidan dars o'tish bilan birga ashulalardan, ashula ijrochiligidan dars berardi. Yo'llar aka. Kelasim ketma-ket olib ketardi va o'sha tadbir konsertlar bo'lardi, konservatoriyada shuni olib tayyorlab olib chiqardi. Shunaqa bo'lib, sekin ashulaga ham qadam qo'yganmiz. Lekin o'zim sozandani bitirganman konservatoriyada. Sozandalik bilan boshlagansiz. Bobojon, yana navbatdagi savol, mana savollarimiz qiynavordim, lekin nima bo'lganda ham menimcha suhbatimiz qiziq bo'lyapti. Yana bitta savol shuna iboratki, siz o'zingizga ayon, bu narsa ayon. Shu mustaqillikdan keyin juda ko'p kanallar paydo bo'lishni boshladi. Yaqinda mana shu 5 yil oldin shunaqa kanallar paydo bo'lishni boshladiki, misol Zo TV, Sevimli, ya'ni O'zbekiston televideniyasi kanali yana ham kengayishni boshladi. Mening savolim shuna iboratki, o'sha ko'rsatuvlarda, ya'ni o'sha kanallarda juda ko'p ko'rsatuvlar, loyihalar ishlab chiqishni boshlandi. Ayni o'sha yosh san'atkorlarga, misol konservatoriyada o'qiydiganlarga, boshqa joyda o'qiydiganlar o'zini shu tanaqini olib chiqish uchun. Nimaga siz o'shunaqa ko'rsatuvlarda qatnashmagansiz? Misol uchun Zakavara, mana artist, yana duel degani bor, misol uchun chiqib o'sha yerda o'zini talantini ko'rsatishadi yosh san'atkorlar. Nimaga siz shularda qatnashmadingiz? Sababi nima? Rahmat. Men to'g'ri aytdingiz, o'zi artist, mana duel, Zakavara ko'rsatuvlar bor, endi Zakavara apda men o'rtoqlarga chaqirib berganman. Birlikte tanışlarımız çıkan sozanda bo'lib ishtirok etganman, lekin ashulada o'zim sinab ko'rmaganman. Lekin sozanda bo'lib qatnashganman ko'rsatuvlarda. Yana boshqa hozir qatnashmagan sabablardan bittasi qo'rquv bo'lmaganmi? Ya'ni siz sozandalik qilasiz, misol uchun ashula aytdi, ularga o'xshab menimcha bilmayman, anchadan beri shug'ullanmagan bo'lganingiz sizga o'sha narsani turtki bo'lmaganmi demoqchimanda. Ya'ni qo'rquvmi yoki o'zingizga ishonmaganmisiz? Misol aniq sababi nima bo'lgan o'sha yerga, misol o'zingiz sinab ko'rish uchun chiqmaganingiz? Endi bunda menda tan olishim mantiqli edi. Dangasachiligim ham bo'lgan albatta. Buni tan olaman. Va qo'rquv bo'lsa, balki qo'rquv ham bo'lishi mumkin. Endi sizga nimadir sal mahumroq tuyulsa, noaniqroq tuyulsa, qo'rquv bo'ladi-da. Qo'ldan kelgancha qilmaysiz shunaqa narsani. Endi jangga chiqsang tayyor bo'lib chiq deydi-yu. Endi balkim qatnashsam ham bo'lardi, lekin qatnashgandan keyin shunga loyiq bo'lib, o'sha joyda shunga tayyor bo'lib, o'sha oliy o'rinlarda oladigan darajada bo'lsangiz, qatnashsangiz yaxshi bo'ladi deb o'zimga shunaqa deb o'ylardim-da. Endi xudo xolasa shunaqa loyihalarda ishtirok etish niyat bor, xudo xolasa kelajakda rejalar bor. Xudo xolasa shunaqa. Xudo xolasa siz, demak, ekranlarda ko'rib qolamiz. Yaqin yillarda, xo'p. Yillarda emas, oylarda xudo xolasa, xudo xolasa. Bobojon, suhbatimiz shu joyda yakuniga yetdi. Sizga kattakon rahmat, vaqtingizni ayamaganingiz uchun va mana buni ko'rishib, ozgina bo'lsa ham suhbatlashib, bu haqida gapirib berganingiz uchun katta rahmat. Sizga rahmat. Azizlar, videoni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat.
izlayınlar çıkmasan like basıylar. Eğer abone bulmayan basıylar, abone bulaylar. Cüda ham kursan bol hemen. Ateyler sizlerle şu videonu kılıştırın. Ben Mildan Abad kekirdim. Bu hocanın aldı ki. Eğer yokkan olsa elbette komentari kaldırıylar. Fikirlerini kaldırıylar. Ne madem öyleyseler. Şu görüşkünce hayır. Yani ki videolarda kudu kalırsa mesela. Bundan kızarak videolarda kılıştırın. Görüşkünce hayır.